Qo'shchinorga ziyoratga kelamiz. Mana tog'li joy. Mana singlim. Mana tog'ni ko'rsataman sizlarga. Qilgan savobimdan Zo'r joylar mana. Gunohim ko'proq. Ziyorat qilamiz hozir, Xudo xohlasa. Allohga qaytaman bir kun. Bolalarni ham olib kelganmiz. Uchun Singlimni bolalari. Kim uchun Ikkita singlimni bolalari. qulman? Bir siqim tuproq, bir tomchi suv. Aylana tog'. Mana bu yerda do'lana daraxtlar bor. Men faqat shuman. Jon Chinorlar, ming yillik chinorlar bor. Allohga Qo'shchinor degan joy o'zi ziyorat joy. Qadimiy chinorlar uchun, shu uchun Qo'shchinor deyiladida. Umrimni Boshchimiz bu. shomida. Umidjon bizni yo'l boshchimiz, yo'l ko'rsatadi. Ha, mana bu qiz ham mana yo'l boshchi Munavvaroy. Mana chinorlarni qaranglar, ming yillik mana chinorlar bor. Shahodat bo'lsin Mana so'nggi mana chinor. Qo'shchinor, mana shu yer Qo'shchinor deyiladi. Hozir buloqqa boramiz. Suv chiqadigan joyga. Allohga Baqirma. bir kun Suv eng Ha. Tushib ketdim, yoqdan chiq, ey tomondan chiq. Ha. Mendan zo'r olar. Aytdim, sen chopma, yiqilasan dedim. Kun yo'qolar, jon olsam Munavvar tepdi. Aytaman bir kun, jon olsam Allohga aytaman bir kun. Kelinglar, hey, tepaga, hey. Bola. Chinor ko'p yil bo'lgandan keyin bu o'zi mana shuni ochilar ekan. Ko'p yil bo'lavergandan keyin o'zi ochilar ekan. Mana shuni ochilib yorilib, o'zi yonar ekan. Oppoq surlardan bo'lar kafanim, bog'lanar oyoq qo'l, hatto dahanim. Bir uyum tuproqda bo'lar vatanim, jon olsa Allohga qaytaman bir kun. Sarg'aygan yaproqdek sarg'ayar yuzim, molu dunyo yig'ib to'ymagan ko'zim. Bir so'zni aytaman o'zimga o'zim, jon olsa Allohga qaytaman bir kun, jon olsa Allohga qaytaman bir kun. Bu yolg'on dunyoning nimasidur kam? Bolalar xursand. G'amlaring ustiga bosarkan Chopqillab dag'am. yuribdi. Birin topsang, biri bo'lar ekan kam. Xudodan so'ragin, bandadan emas. Nomardlar chalganda oyoq Mana ostingdan Qo'shchinor ziyoratgohi mana shu yer, do'stlar. Do'stingman Mana shu yer bo'ladi, deganlar Qo'shchinor ziyoratgohi. pastdur Chinorlar pastingdan. qo'sha-qo'sha chiqib turibdi mana. Shoqollar chiqarkan oyoq ostingdan. Xudoga ishongin, Mana chashma, bandaga shunaqa chashma emas. do'stimiz. Buloq o'sha yer. Xudodan so'ragin, bandadan emas. Xudodan so'ragin, bandadan emas. Omonat bu joning, omon bo'lsa bas. Xudodan so'ragin, bandadan emas. Baliqlarni qarang mana. Xudodan Qo'shchilar, so'ragin, ziyoratgohda buloqning bandadan emas. Xudodan so'ragin bandadan Ushlab emas. Ushlanmaydi, ushlab bo'lmaydi. Bu yolg'on dunyoda omon bo'lsak bas, Xudodan so'ragin Tushunmaydi. bandadan emas. Tushilmaydi, ziyoratgohnikini yeb bo'lmaydi, mumkin emas. Mana chinor, mana keldik hammamiz, mana shu. Qo'shchinor ziyoratgohi mana shu yerda. Qarshi shahridan, xo'sh, 140 kilometr mana shu yergacha. G'iybatim qilarlar gunohim to'kib.